Ota onasi ham buni shunaqa to'ylarni bilib, ko'p qudalar ham bir biriga mehr, hamisha to'ylar shirin bo'ladi. Allohu akbar. Assalomu alaykum. Buloqli bo'lsin, farzand baquvvat, eson omon. Deylar, qo'llar yuv. Salom kelyapmiz, tuzimizlar. Qo'llar yuv. Indamay to'q qo'yasan. Rosa baqirdik-ku. Assalomu alaykum. To'laqli bo'lsin. Assalomu alaykum. Hatto zo'r bo'ldi. Hammaga ham zo'r bo'ldi. Mana siz ham Farg'onaga borsangiz o'tirasiz, borib kelaverasiz, to'g'rimi? Ha, mana shu yerda ham arzon, qulay, eshik tagiga tushadi. Namangan Marg'ilon, Farg'ona. Ha? Zo'r bo'ldi. Ha? Marka keling. Kelinglar, kelinglar. Alaykum assalom. Kelinglar, kelinglar. Sizlar to'ylar qulluq. Keling, kelyapsizmi? Barchalarni ham qalblaridagi maqsadlarini Alloh o'zing bilgin, o'zing yetishtirgin. Mana shu yerga qadam bosib kelgan barcha birodarlarimizni ham Alloh qadamlariga hasanatlaringni bergin, qalblarimizni ochgin, bir-birimizga mehru oqibatli do'st birodarlaringdan qilgan soliqlarni qatorida qilgin. Alloh parvardigoriga yoshlarimizga insof topib bergin, qarilarimizga iymon bergin, bemorlarimizga shifo bergin, hojatmandlarimizni hojatini ravo aylagin. Safarda yurgan farzandlarimizni hamisha o'z panohingda saqlab, safarlarini safarda aylagin. Robbana atina fid dunya hasanatan va fil oxirati hasanatan va qina Allohu akbar. Ilhom aka, voy Ilhom aka, bitta to'rtta ber. To'rtta ber. Kel. Hali tavsiya qo'yganlar. Birda 12ta. Inon. Birda 12. Rahim, birda 12 ta aytib. Qo'y nimaga? 4.